Президент фармониге ko'ra 500ga yaqin eskirgan va o'z ahamiyatini yo'qotgan qonunosti hujjatlari bekor qilindi. Endilikda O'zbekistonda qonun hujjatlarini tartibga solish ta'sirini baholash tizimi joriy etiladi. Buning uchun Adliya vazirligida tartibga solish ta'sirini baholash boshqarmasi tashkil etildi. Adliya vazirligi bu sohada demak muvofiqlashtiruvchi organ etib belgilanmoqda hamda unga qator vazifalar yuklatilmoqda. Demak ushbu tartibga solish ta'sirini baholash bo'yicha davlat organlari va idoralarining demak faoliyatini muvofiqlashtirish, ularga uslubiy yordam ko'rsatish hamda ularning malakasini oshirish bo'yicha takliflar kiritish. Shuningdek yana bir ahamiyatga molik narsa, normativ huquqiy hujjatlarning loyihalarini korrupsiya qarshi ekspertizadan o'tkazish vazifasi ham boshqarmaga yuklatilmoqda. Sentyabr holatiga ko'ra milliy qonunchilik bazasiga 26 mingdan ortiq me'yoriy huquqiy hujjatlar kiritilgan. Ularning 90% dan ko'prog'ini qonunosti hujjatlari tashkil etadi. Yangi tartib bilan milliy qonunchiligimiz 10% ga qisqaradi. Adliya vazirligi birinchi navbatda qonunosti hujjatlariga e'tibor qaratib, 500 ta prezident farmon qarorlari hamda keyingi qadamimizni 2000 dan ortiq vazirlar mahkamasi qarorlarini bekor qilish. Ushbu hujjatlar bekor qilingandan keyin 2,5 mingta hujjat bizani qonunchilikdan olib tashlanadi. Bu degani bizani milliy qonunchiligimiz 10% ga qisqaradi. Qisqargandan keyin tadbirkorga ham, fuqaroga ham, hatto o'zimizga ham undan foydalanish, o'zimizga kerakli normalarni topish, bevosita o'qish, amaliyotda qo'llash bo'yicha ancha yengilliklar yaratiladi. Endilikda biror bir qonun yangi tahrirda qabul qilinsa, amaldagisi o'z kuchini yo'qotgan deb topiladi. Yil davomida qabul qilingan rasmiy sanalarga bog'liq hujjatlar esa o'sha yilning oxirida o'z kuchini yo'qotadi.